agar din borasida shariat borasida haddidan olsa kechirmasdilar makka fathi kunini eslaylik makkaning qurayshliklari rasulullohga qanchalik azor berishdi eng katta azorlardan biri vatanni tashab ketishga majbur qilishdi payg'ambar sallallohu alayhi vassallam makkadan madinaga hijrat qildilar majbur bo'ldilar chunki o'ldirilish mumkin edi endi madinaga ke ketganlaridan keyin ham qutuldik demadi qurayshliklar orqadan zarbalar berishdi orqadan yomonlik qilishlarini boshlashdi va hokazo va hokazo kunlar keldi alloh taolo o'n yil o'tib musulmonlarga qo'lini baland qilib fath qilish imkoniyatini berdi makka fath bo'ldi idajah ollohning nusrati kelsa va fath kelsa olloh nusrat berdi musulmonlar g'olib makkaga ke hech qanday ur janjalsiz kirishdi tasavvur qiling qurayshliklar turibdi o'sha azob bergan zolimlar turibdi qaltiroq bilan turibdi hozir endi qo'lga tushdik biz bularga yomonlik qilganmiz bugun bular ustun keldi bizni o'ldiradi deb shunda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytdilarki ey quraysh ahli meni nima qiladi deb bilasizlar degandilar haligi qurayshliklar darrov yumshatishga harakat qilib ko'rishdi go'yoki shu bilan biz uni yutamiz deya ey muhammad sen bizning birodarimizning o'g'lisan birodarimizni nabirasisan deb qarindoshligi esga tushib qoldi mahalladoshligi esga tushib qoldi nimaga qilishb turibdida sal qattiq noto'g'ri harakat qilsa kes, kesiladi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam niyatlari bo'lmas ular nima degan taqdirda ham rasululloh ularni o'ldirish uchun kirmadilar fath qilish uchun kirdilar lekin ularning ichida beshtasi bor edi kechirilmas insonlar rasululloh aytdilarki ana vu beshtasidan tashqaridagi qolgan hammasiga yusuf alayhissalom akalariga aytgan gapni aytdim yusuf alayhissalom akalarini qanoq kunga tushirdi keyin misrga yalinib borishdi ovqat so'ragani o'zlarini yusuf ekanliklarini tanitdilar akalari qaltiradi hozir bizni o'ldiradi deya shunda yusuf alayhissalom men sizlarga hech qanday bugun ziyon bermayman bugun sizlarga adovat qilmayman dedilar payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam makkaliklarga qurayshliklarga yusuf akalarini kechirgani kabi men ham sizlarni kechirdim bugun sizlarga hech qanday adovat yo'q deb payg'ambar shunchalik dushmanlik qilsa ham kechirdilar yana bir islom tarixiga nazar soladigan bo'lsak makkada yashayotgan bir vaqtlarida makkaliklar islomni qabul qilishi juda og'ir bo'ldi shunda umid bilan toif degan shaharga bordilarki o'sha yerga borib dinni da'vat qilsam zora musulmonlarni soni ko'paysa deb toifga bordilar toifliklar ham ha xuddi qurayishliklar qilgan ishni qildi ortig'i bilan qilsa qildiki ki kam aytmadi mahallaga kirayotganlarida ko'chalarda bolalarni ikki tarafga yig'ishib qo'llariga tosh berishdi rasuli akram sollallohu alayhi vasallam la illaha illalloh deylar ollohdan boshqa iloh yo'q denglar islomni qabul qilinglar mani payg'ambarligimni tan olinglar degan so'zlari uchun turli haqorat so'zlarni ishlatishdi keyin tosh otishib payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga aziyat berdilar ana shunda rasululloh alayhialamni oyoq kiyimlari hatto o'zlarining tanasidan oqqan qonga to'ldi bu zulm bu juda qattiq zulm ko'rganlaridan keyin alloh taologa nola qilib duo qildilar qiynaldim dedilar shunda alloh taolo ikki farishtani yubordi ikki farishta kelib rasulullohga dediki ya rasululloh agar izn bersangiz ikki tog'ni olamizda shu ikki tog'ni toif shahrni ustiga tashlaymiz yo'q bo'lib daf bo'lib ketadi hech narsa yo'qdek bo'ladi ruxsat bering olloh bizni yubordi agar izn bersangiz shu ishni qilamiz deganlarda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam izn bermadilar ruxsat bermadilar Bel şey e. yo'q dedilar ularning sulbidan ollohning yolg'iz o'ziga ibodat qiladigan unga hech narsani shirk keltirmaydigan kishilar chiqishidan umid qilaman dedilar bu mardlikda de, haqiqiy imkoniyat bor toshbo'ron qilishdi halok qilishgacha borishdi kechirdilar umidlari bitta edi bular bilmasa bularning avlodlaridan musulmonlar chiqadi deb payg'ambar sollallohu alayhi vasallam ularga bu holatda ruxsat bermadilar